Arslon aka! Arslon aka! Ketaman muhabbatli ko'zlarimni. Samo, Ketaman. sen bu yerda nima qilyapsan? Ketaman. Iltimos, ketmang. Meni bu dunyoda yolg'iz tashlab ketmang. Sen emasmisan meni tashlab ketgan? Sensiz bu dunyoda qolgim kelmayapti. Men sizni yaxshi ko'raman. Sen meni aldama. Shuncha soxta insonlarni ko'rganim yetar. Aslida o'zi sen ham soxta ekansan. Iltimos, unaqa qilmang. Qarasang haqing. Men bilan keting. She'rlar yozyapman. Iltimos. Qoshlaringni chimar, lablaringni bu shunday. Men sizga so'z beraman. Men endi hech qachon sizni tashlab ketmayman. Hali shoshmay tur, naqadar chiroy. Aldamayapsan a? Yana tong otdi, bugun meni sen emas, shamol uyg'otdi, hamma hammasini.